2026-yil 1-yanvardan boshlab davlat tibbiyot muassasalari xodimlari uchun quyidagi imtiyozlar kuchga kiradi. Assalomu alaykum. Tuman, shahar tibbiyot muassasalarining tuman, shahar darajasida yangi davolash usullarini joriy etgan va ijobiy natijalarga erishgan shifokorlari bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravari miqdorida bir martalik pul mukofoti oladilar. Davlat tibbiyot muassasalarida kamida 15 yillik ish stajiga ega bo'lgan tibbiyot va farmatsevtika xodimlarining farzandlariga respublika oliy ta'lim muassasalarida bakalavriat ta'limi uchun yillik o'qish to'lovining 30%, lekin bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravaridan ko'p bo'lmagan miqdori qaytariladi. Tibbiyot va farmatsevtika xodimlariga xalqaro ilmiy va texnik ma'lumotlar bazalarida indekslangan yuqori impact faktorli jurnallarda maqolalar nashr etish xarajatlari to'liq qoplanadi. Har yili ipoteka krediti bilan sotib olingan uy-joy uchun dastlabki to'lovning 25% davlat tibbiyot muassasalarida kamida 15 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan 500 nafar tibbiyot va farmatsevtika xodimini uy-joy bilan ta'minlash uchun qaytariladi. Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Iqtisodiyot va Moliya vazirligining davlat akkreditatsiyasiga ega bo'lgan davlat tibbiyot muassasalari xodimlariga 2026-yil 1-yanvardan boshlab rasmiy ish haqining 10% miqdorida oylik qo'shimcha haq to'lash to'g'risidagi taklifi ma'qullansin. Davlat tibbiyot muassasalarida kamida 3 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan xodimlarga yiliga bir marta davlat byudjeti hisobidan bepul yuqori texnologiyali ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatish. Davlat tibbiyot muassasalarida kamida 15 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan xodimlarga Kasaba uyushmalari federatsiyasi va tibbiyot muassasasi tomonidan moliyalashtiriladigan respublika sanatoriyalariga yiliga bir marta bepul yo'llanmalar berish. Turli xil davlat xizmatlari uchun to'lovlar miqdorini 2 baravar kamaytirish. Ushbu xabar sizga ma'qul kelgan bo'lsa, videoga like bosing. Xayr!